Assalomu alaykum tomoshabinlari. Bundan maydaroq qilib ham chiqaradi. Narxlari o'pdi. 3 million 400 000 dan qilib beryapsiz akalar. Motorlar katta 505 kilovatli motor. Mana motorlari, motorni qo'yib berganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Setkalarini ham bir qator ko'rsatib o'taman hozir. Xo'p, ichida 3 xil setkasi bo'ladi akalar mana. O'rtachasi, maydarog'i. Hozir qolaman ko'rasiz. Xo'p, mana. O'rtacha setkasi bo'ladi. Maydarog'i mana ko'rishinglar mumkin. Va bundan bitta katta razmerdagisi bo'ladi. Ichida ham mayin setkasi ham bo'ladi. Ham 6 million qilib bog'lanib kelishlarim. Narxini aytib o'tdim, 3 million 400 000 so'mdan. Ham unaqa so'radigan, so'rib o'zi kepe qiladigan apparatlarimizdan kelgan, bemalol 6 million qilishlar mumkin. Buni ham narxlari optim narxlarda qilib beramiz. Manzil yana bir qator eslatib o'taman. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i, Agroservis do'koni, katta yo'lning bo'yida. Yo'g'i mana Farg'onadan kelaverish, mana ko'rishinglar mumkin. Yo'q, mana avvalga kirib ketaveramiz. Bu to'g'rimizda mana avval texnikamni ro'parasida mana qator qilib texnikalarimizni olib chiqib qo'yganman do'konimiz. Nomerlarimiz Tevadagi. Pastda ham mana nomerlarimizni qoldirib o'tib ketamiz. 91lik 159 2685 nomerlari telefon qilib bog'lanishingiz mumkin.